Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Voy, stolim jiq-jiq qilib o'ldi-da. Музыкальный stol. Ha, shu jiq-jiq almashtirishim kerak ekan. Kelib o'shani olib chiqib, olib tushibman-da men. Yog'lab yuborish kerak. Qayerini yog'laydi uni? To'g'ri aytasiz. Avvallari eshiklarimiz shunaqa chiq-chiq-chiq qilsa yog'lab yuborsak ketardi. To'g'ri, nima bo'ldi? Taklifmi, nima? Ideyami? Eslatmami? Ma'lumot ekan. Axir topdim. Ko'rish kerak edi dedim. Ko'rish kerak. Stoldan ovoz chiqyapti, qiynalyapti. Stol nimaga qiynaladi? Men og'irligimga chidamasdan. Jamila panoni ikkalamiz qo'ya olamizmi? Nima deysiz? Mana shuni qo'yaylik, rost anaqa dori ichdim, shu yerimda qolib ketdi. Necha kilosiz dedi. O'zi 58 kilo edim. Kecha bilmayman, oyoq kiyimim, nimalarim, kiyimlarim, hamma narsa bilan chiqdim. 63 kilo ko'rsatdi. To'g'rimi, to'g'ri emasmi bilmayman. Yo'lda ko'chada ketayotganda bitta dedushka o'tirgan ekan. O'shanda o'lchansam shunaqa chiqdi. Hayron, 58 edi. 2-3 kunda o'zgarib qolibman. 5 kilo kiyimim demadingiz-da. Endi 5 kilo bo'lmaydi. Shuncha yeb ichdim, boshqa qildim. Telefon bor, oyoq kiyimim og'irroq. Yo'q, teshmaysiz. Просто qilsak bo'ldi. Yo'q, o'zi teshilarkan. Yo'q, o'zi teshilarkan. Kuni shunaqa qilmadi. Kelinchilik. İşte shunaqa problema bo'ldi. Tushundingiz? O'shaning uchun. Ha, men bilmagan ekanman. Keyin bilib qoldim uni teshishi, teshmaslik kerak ekan. Teshilar ekan. Ha, anaqa suv bor-ku. O'sha. Salom, yaxshimisiz? Anaqada kelib, ishxonaga kelib. Ishxonaga kelib, tangga telefonni olasan qo'lingga. Olmasang ham to'qimachilik, yengil san'at va to'qimachilik instituti oldiga degan bo'ldi. Qalaysiz? Ro'za metrodan tushsang, to'g'ri 5000 bersang kelasan. 17. Yaxshi. Jim deyman. Jim bo'ling. Qizim kelinga mablag'. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Shunaqasi. Mana keldim. Yaxshi, rahmat. Yaxshi borib keldingizmi? Rahmat. Joylaringiz yaxshimikan? Soat 5:30da uyg'ongan. Nimaga uxlaman? Uyga keldim, bitta yuvdim, sochlarimni yuvdim. Ungacha uyga kelishdi. Hammasi kuymasindan. Bolalar o'tirdingiz, ishga keldingiz, ishga Onamlar keldi. Bolalar uxlaysiz. Onam, otam, ukam, kelinim kelishdi. Kelinim, qaynim, o'rtoq. Nima, hamma viloyatga uchta odam kelibdi. Bugunmi? Ha, Ikkinchi smenami? Yo'q, bir o'sha o'quvchilarda ikkinchi smena hali kelmaydi, keyingi hafta keladi. O'zizni o'quvchilaringiz kelmayapti hali. Endi kelishyaptimi? Ha, mana kechga qolishib deb. Yo, mayli, 5 minut 5 minut vaqtingiz bor ekan. Nechi? 25. Bormadingizmi Dubayga? 24-ga oldim bilet. Ay, yo'q, yo'q. 24-da boraman. To'liq adresi aytib turdilar-yu. Voy, e'tibor bermabman o'sha narsalarga. Ana bilib oldingiz adresni. Salom. Qiz deydi. Salom, salom, yaxshimisiz? Salom, qalaysiz? Yaxshi, mazza, yo'q, nima mazza? Shunday kelganda, eshigi bilan kirganda, kiyimim yo'q, kiyimim yo'q, Великодушный Nextga borganim qayerdan siz bildingiz? Siz meni Instagram topdingizmi? Siz menga javob bering. Necha pul bilan qatdan qanaqa mashina olib kelib qo'yishgangacha aytdilar, lokatsiya tashlavasinlar deydi. Ha, bilmadim. Bunchalar go'zal bo'lma, boshqalarga rahming kelsin deydi. Yo'q, unaqa emas. Buyuk qalb egasi, meni qayerlarda yurganimni siz qayerdan bildingiz? O'shani ayting. Ismingiz yozsam chiqmaydi. Ha, unda qayerdan bildingiz men u yoqda yurganimni? Go'zal, go'zal deydi. Rahmat, kattakon, kayfiyatimni ko'tardingiz. Assalomu alaykum, assalom, yaxshimisiz?